qiyomat kunida kimdir hajga bormagan hojilarning orasida tiriladi. Umraga bormagan umrachilarning orasida tiriladi. O'zi olim bo'lmagan olimlarning orasida tiriladi. Ya Robbiy, men dunyoda ilm o'qiy olmaganman. Omi bo'lganman desa, yo'q. Sen ahli ilmlarni o'zingga do'st tutgansan, ularni yaxshi ko'rgansan men uchun. Shuning uchun seni bugun ahli ilmlar bilan tiriltirdim. Jannatda ham sen bular bilan birga bo'lasan. Bir odam hojilarda, umrachilarda orasida turadi. Ya Robbiy, men kambag'al bo'lganman. Hajga bora olmaganman, umraga bora olmaganman desa. Yo'q, sen niyat qilgansan xolis. Shuning uchun men seni albatta bilardimki, imkoniyating bo'lganda hajga yo umraga borgan bo'lar eding. Shuning uchun men seni bugun hojilarning orasida tiriltirdim. Sen jannatda ham shular bilan birga bo'lasan. Kimdir sahiylarning orasida men kambag'alman, sahiylik qila olmaganman desa, yo'q, sen imkoniyating yo'qligidan sahiy bo'la olmagansan. Shuning uchun ham seni bugun nima sahiylarning orasida tiriltirdim. Shuning uchun mu'min kishi eng birinchi amali nimadan boshlanar ekan? Niyatdan boshlanadi. Hamma amalimizni avval niyatni chiroyli qilib olishimiz kerak.